Ikkita farzandim bor. Kattaqoni qizim, ikkinchisi o'g'lim. Shu uyga ishdan, to'ydan keyin kirib borsam agar, kelasi yugurib keladi, qizim mani quchoqlab o'padi. O'g'lim bo'lsa kelib cho'ntagimni kavlaydi. Qiz bola shu darajada otaga mehribon. Bitta qizlarimiz uchun, onalarimiz uchun singlim bitta qarsak bo'lsin. Yashang. Keling, bor. Mingta sanno. Juda chiroyli, juda fayzli taronalari uchun Akobirjon Qurbonovga, badiiy rahbarimiz Surobjonga samimiy tashakkurimizni aytamiz. Kelin kuyovlar baxtli bo'lsin, vali juvali bo'lsin, etagidan ko'paysin, bir avlod bo'lsin. Vatanga, yurtga xizmat qilayotgan o'g'il qizlari ko'p bo'lsin. Hurmatli ustozimiz qalam uchidan topgan halol ne'matlarni el yurtga to'y qilib beryaptilar. Kasbi korlarga, ma'naviyat, ma'rifat olamidagi ijodiy sharafli xizmatlarga tahsinlar aytib qo'yamiz. Chiroyligina yuzlaringiz nurga to'lib, o'tirasiz davramizning guli bo'lib, sha'ningizga she'rlar yozay qalam olib, o'quvchim deb yashayotgan muallimlar. Shogirdlarga qo'sh mashina duru shovda, siz yuribsiz hamon o'shanday piyoda. Alloh qilsin deya hammasin ziyoda, duo qilib huzur topgan ustozlarim.